Xizmatkor kelish kerak edi. Kech qoladiganga o'xshaydi. Uf. Kelavering, eshik ochiq. Keldi shekilli. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Yaxshi, rahmat. Men Nigora bo'laman. Soat 4 ga etilgandim. Mana soat 4 ham bo'lib qoldi. Minut-minutiga yuraman deyin. Qoyil. Boricha etgan vaqtimga kelishga harakat qilaman. Ha, yaxshi. Juda ham chiroyli va shinam hovli ekan. Xonimiga o'xshab uyini. Ha. Albatta o'zimga o'xshagan go'zal bo'ladi-da. Bu uylarni qilishni o'zi bo'lmagan. Agar bunga ketgan xarajatlarni eshitsangiz, og'zingiz ochilib yopilmay qolishi aniq. To'g'ri aytasiz. Bunday go'zallikni yaratish uchun ham did, ham pul kerak bo'ladi. Ha, mayli. Gapni qisqa qilamiz. Haligi marhaba o'rtog'im aytgandi. Oldingi ishlagan joyingizdan tavsiya nomalar olib keladi degandi. Qani bering, o'qib chiqing. Sizni yaqindan tanimoqchiman. Albatta, xop bo'ladi xonim, xoz. Mana. Ha. Qoyil qolish kerak. Juda ham yaxshi. Hamma joyda sizni maqtab, ko'klarga ko'tarib yozishgan ekan-a. O'zi bilardi, marhaba o'rtog'im. Yomon odamni menga tavsiya qilmaydi deb. Sizni tavsiya qilganim bejizga emas ekan. Ha, mayli. Mayli, ola qoling. Hujjatlaringizni endi ishga o'tamiz. Sizni bu uyda nima ish qilishlaringizni men sizga tanishtirib o'taman. Mana bittagina qizim bor, yakka yagona. Shahlo xonim. Xonimga murojaat qilasiz, mandan-da yaxshi qarashingiz kerak bo'ladi. Tushunarlimi? Albatta. Haligi ertalab turganda nonushtasiga albatta banan bilan sutli kokteyl qilib berasiz. Juda ham yaxshi ko'radi. Keyin bo'tqalarni har kuni yangi-yangi tayyorlab berasiz. Har xil qilib tayyorlab bersangiz, me'dasiga tegib qolmaydi. Qizimi dedi nozik. Tushlik va kechki ovqatlarni vaqtida qilishingiz kerak bo'ladi. Xo'pmi? Har kuni har xil qilib, mehr qo'shib qilsangiz albatta yeydi. Albatta xonim. Men har bitta ishimni mehr bilan qilaman. Ha, uyga keladigan bo'lsak, uylarni mana shunaqangi chinni chiroq qilib tutasiz. Ichkarilarni yig'ishtirasiz, haligi har xil hidli gellar olib kelib qo'yganman, konditsionerlardan foydalanishni bilarsiz axir. Shunaqami? Haligi hovlilar mana shunaqangi yaraqlagan bo'lish kerak har kuni. Bo'ldi, tushunarli. Xo'p bo'ladi. Hey, menga qarang. Hadib, nima desam xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi deyaverasiz. Axir bu ishlarni hammasini qila olasizmi? Qo'lingizdan keladimi? Bilasizmi, men dangalchi, churtkesar odamman. Aniq tiniq ayting, qo'lingizdan kelsa qila olaman deydi. Hadib, xo'p bo'ladi deyurmasdan. Xonim, menga qarang, ko'nglingiz juda ham to'q bo'lsin. Men bundan ham katta hovlilarni eplaganman. Sizda-ku bittagina qiz ekan. To'rtta bolalarni ham qarab eplaganman. Bundan hech ham xavotir olmang. Ha, yaxshi. Yana bir gap, eng muhimi. Mani yotoqxonamni o'zim yig'ishtiraman. Yotoqxonamga umuman kirmaysiz. Tushunarlimi? Oldindan aytib qo'ydim. Yotoqxonamga begonalarni kirganini hech ham yoqtirmayman. Bo'ldi, nima desangiz shu. Xullas, mana talablarim mana shu. Odam qilgan ishni odam qiladi, to'g'rimi? Qo'lingizdan keladi amalingiz degan umiddaman. Haligi bunchalik talabchan ekan deb hayron bo'lmang. Talabga yarasha maosh ham to'lashni bilaman. Qani, mana shu ishlarga qancha so'raysiz? Qani? $500. Opa sizi. Voy, voy. Juda ham ishtahangiz karni emasmi? Aha. $500. Mana qarang. Menga dangalchi odamlar yoqadi desa, mana men ham dangalini aytdim qo'ydim-da. Hammayli. Rozi qildingiz. Roziman.
500 dolar beraman. Lekin mana şu aytganimdek talablarimni qanday bo'lsa shundaylikcha bajarasiz. Tushunarlimi? Albatta, siz bundan umuman xavotir emassiz bo'ladi. Hammayla buguncha keta qoling. Borishingiz mumkin. Ertagacha. Mayli, yaxshi bo'ling. Qizig'i. Starasi siqqina ko'rinadi. Qayerdadir ko'rgan deyman. Qayerda ko'rgan ekan mana? Ha, mayli. Odam odamga o'xshaydi-ku. Shahlo. Xo'sh xonimcha, endi menga kokteyl tayyorlab bering. Xo'p bo'ladi xonim, hozir tayyorlab beraman-da. Kecha oyim aytmadilar, kokteylga muzqaymoq qo'shilganini yaxshi ko'raman. Mana, xonimcha, tayyor bo'ldi. Qani ichib ko'ringchi. O, gap yo'q. Juda ham shirin chiqibdi. Sizga ham gap yo'q. Yoqqan bo'lsa xursandman. Tarbiyangga o'tsin. Xo'sh. Xullas shuna qilib dillerlarga pulni berib yuborishim kerak, donosh, asalim. Aytganimni qil. Axir bilasan, Turkiyaga mol zakaz qilganman, mollarimni. Ha. Xuddi shunaqa. Mollarimni yuborib yuborish uchun ularga pulini berishim kerak. Hisob raqamiga yotqizishim kerak, bilasan. Hoy. San uchun bu arzimagan pul bo'lsa, xatiga 7000 dollar qolgan bo'lsa, qani? Sanki 2 soat vaqt. Kutaman. Qolgan gaplarimizni keyin gaplashamiz. Mayli. Ciao. Baka. Oh, qornim juda ham ochgandi. Juda ham shirin chiqyaptimi? Ah, o bu xizmatkor chumaguray. Chaqqongina ekan. Qani? Nima pishiribdi bu o'zi? Shahloxon. Hoy Nigoraxon. O'zimi Nigorichkam. Voy muncha shirin hidlar chiqmasa. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nimalar bilan bandsiz? Kechki ovqatga manpar qilmoqchi edim. Ha, nima? Manpar. U qanaqa ovqat? Hali sizga yoqadi, juda ham shirin taom. Ha, shunaqami? Nomi ham g'alati ekan-a. Haligi mana bu ovqatlar qilib turaman. Bilasizmi, yevropeyskiy ovqatlarni yaxshi ko'raman. Haligi broklindan, makarondan, har xil mevali suplar, yana bilasizmi nima? Julen qilaman. Siz tushunmasangiz ham kerak. Hammayli. Mana shunaqangi pazandaman mana. Oho, ishbilarmon ledi bo'lsangiz ham juda ham pazanda ayol ekansiz. Ha, bo'lmasam-chi, qo'limdan ko'p narsalar keladi, aytdim-ku. Manparga lag'monga qiladigan qaylani qilaman-da, xamirlarni ham kesib, o'zim yoyib olaman. Ko'rasiz, xalisiga juda ham yoqib qoladi. Ha, mayli. Pishirinchi nima ekan? Yeb ko'rib, keyin bahosini beraman. Haliga bitta qahva tayyorlab bera olasizmi? Albatta. Maycha deganimni achiqqina bo'lsin. Alo? Yo'q, men senga 2 soat vaqt berganman. 1 soati o'tdi deb hisoblaymiz. Tezroq tezroq tashla, mijozlarimni yo'qotish xolamayman sanidiq. Tezlash jonginam, tezlash. Mana qahvoyim. Mana shu tezlikni yaxshi ko'raman-da. Juda ham tez. Qoyil qolish kerak tezligingizga. Ha, men yotoqxonamda icha qolaman unda. Istasangiz qahvingizni o'zim olib borib beraman. Ha, yo'q, mayli. Siz ishingizni qilavering. Xo'p, o'zim borib olaman. Xo'p, bo'ldi.
Ha, bitti çuvali. Aynen, ben hala geldim diye buldum. Mayılı bulmasam, ben biraz dem alayım. Somasız. Men Shahloxona o'qituvchilar sayda bo'laman. Keling, keling. Shahzodaxona o'zlari yo'qmidilar? Uyda edilar, kiravering. Siz kim bo'lasiz? Men yordamchilar bo'laman. Shunaqami? Ha, shunaqa. Shahloxona o'qishlari borasida gaplashib olishim kerak edi. Anchadan beri qo'ng'iroq qilib kelayotganlari uchun o'zim keldim. Yaxshi qilibsiz. O'tirib turing, men hozir chaqirib chiqaman. Ha, bo'ladi. Albatta. Nimasini aytasan? Ha, o'sha kuni. Bo'ldi, bo'lmasam 10 ming dollari o'tkazib bergan kuni molni joyida olasan. Shahzodakinga aytib qo'y. Pulni vaqtida sizni chaqirishdi. Chiq tashqariga necha marta aytish kerak-san-ku bu yerga kirmaganda. Uzr. Hozir 5 minutga qoraman. Tinchlikmi nima gap? Men senga yotoqxonaga kirmagin demaganmidim? Kechirasiz, shoshib qopman. Qizingiz Shahloxon ustozlari kelgandilar. Sizni so'rab kelibdilar, hovlida o'tiribdilar. Uni uyga kirgizgin deb kim aytdi senga? Bu muammo bo'ladi deb o'ylamagan ekanman. Bundan keyin o'ylab ko'rib keyin ish qilgan. Men uni turq tarovatini ko'rishga vaqtim yo'q. Asablarim ham chidamaydi. O'zing kirgizdingmi? Bir narsa bahona topganda javobini berib. Nima desan bo'lar ekan? Endi esingga keldimi? Buni eshikni ochishdan oldin o'ylashing kerak edi. Bor, meni asabim buzmagin. Charchaganman. Azgina dam oling. Har doim mashina asabi buzadi. Yechmaydimi bunga nima balo? Shahlo qizim, ancha dardlardan qolib ketding. Bunaqada sinfdoshlaringdan orqada qolib ketasan. Ularga yetib olishing kerak. Yana kel o'quv darslarida ham qiynalib qolasan. Bilasan, hozir 6-sinf programmalari juda ham murakkab. Kechirasiz. Bilasizmi, bugun Shahzoda opam Turkiyadan uchib kelgandilar. Yo'l azobi, go'r azobi deyishadi-yu. Shuncha uyg'otsam ham turmadilar. To'g'ri tushunasiz. Hammasi tushunarli. Bunchalik bolani ertasiga beparvo bo'lish yaxshi emas. Uyg'onganlardan ketib qo'yarsiz. Shahloxonning maktabdagi davomatlari juda ham pastga tushib ketgan. Bunaqada sinfdan qoldirishga majbur bo'laman. Menga qarang ustoz. Meni hech kim sinfdan sinfga qoldira olmaydi. Men kimni qiziligimni unutgan ko'rinasiz. Men Sultonboyning arzandasiman. Xohlasam adajonim, maktabingizni taktubi bilan sotib oladilar. Kerak bo'lsa sizni ham. Bu qanaqa madaniyatsizlik? Shunaqa ham betga chopar bo'ladimi odam? Qizim, o'zingizni bosing iltimos. Bular ustozingiz bo'ladilar. Ularni hurmatlarini joyiga qo'ying. Kechagina kelib menga aql o'rgatyapsizmi? Xohlasam adajonga yetib sizni ham ishdan bo'shatib turaman. Qo'yinglar mayli. Meni qo'shmanglar. Sizni ham tirichligingizdan qoldirmang. Mayli, men boray. Shahloxon, qizim, yaxshilab o'ylab ko'rgin. Maktab misni ham tillo qilur deydilar. Seni ham o'stiradi, shakllantiradi. Faqatgina o'z xohishing bilan maktabga borib tursang bo'lgan. Faylasuflarning gapiga muhtoj emasman. Maslahatingizni sinfdagi kichilarga bering. Meni vazifam ogohlantirish. Amal qilishlik yoki qilmaslik bu o'zingizga havola. Mayli, yaxshi qolinglar. Sizga esa bu uydagilar bilan ishlashga kuch-quvvat so'rayman Allohdan. Sabr. Thank you.
Alo, spektakl tugadi. Qornim ochqadi. Tez ovqat tayyorlab bering. Ha, xo'p bo'ladi, Shahloxon. G'azabning avvali jinnilik, oxiri nadomatdir deb aytardi bu jonim rahmatlik. Mayli, mushtdek bo'lib jinnilik qilaversin, keyin ko'ramiz nima bo'lishini. Bo'lat. Nigoraxon. Nigora. Ha. Nigora, mana ishlarim bor. Ishimga ketyapman. Haligi 4-da 5-ni kitob olib keldim. Shahloxonning imtihonlari bor ekan bu yil. Shuni yaxshilab tayyorlasangiz bo'lmaydi. Xo'pmi? Yaxshilab shug'ullaning. Mana shu qiz bilan imtihonlardan yaxshi baholarga o'tish kerak. Mana bilasiz, kecha vaqtim yo'q, o'zim bilan o'zim o'raman. Hozir yana bu ishga kech qolaman. Kechroq qaytaman, ovqatlarni qilib kutib o'tirasiz. Ha, aytgancha. Maoshingizni yana qo'shib beraman. Xo'p bo'ladi. Shunga yarasha imtihondan yaxshi baholarga o'tsin. Chinarlimi, men bugun ishdan juda ham kech kelaman. Xo'p bo'ladi. Hey, menga qarang. Qadib xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi deyaverasizmi? Qaynonangizmanmi siz? Ha, xo'p. Xayriyat. Bu qiz qanaqa darsga qiziqtiraman? Qanaqa qiziqtirsam ekan? Biror yo'li topilar. Qayoqqa ketyapsiz, xonim? Do'konga chiqib keling. Kechki ovqatga mayda chuda olishim kerak edi. Meni bir o'zimda uyda qoldirib ketmoqchimisiz? A, yo'g'a, nega bir o'zingiz qolar ekansiz? Kiyim chiqing, birga borib kelamiz. Uyda o'tiraverib ham zerikib ketgandirsiz a? Yo'q, zerikkanim yo'q. Toza havo olib kelmoqchiman ko'chadan. Juda ham ajoyib qizsiz, Shahlo. Qaysi do'konga boramiz? Odamni boy qiladigan do'konga boramiz. O'o, xos chiqaman. Bo'laqa. Juda ham yaxshi kitob bor ekan. E, xola? Voy, Akbarjon, o'zingmisan? Qalaysan, yaxshimisan, tuzimisan? Opam, pochcham hammasi yaxshimi? Yaxshi, rahmat, o'zingiz yaxshimisiz. Bu qiz kim? Ha, bu qiz Shahloxon. Dars berayapsizmi? Ha, ha, shunaqa desa ham bo'ladi. Ha, yaxshi. Men kitob qidirib yurdim. Odil Yoqubning Ulug'bekning xazinasi degan. O'shani izlab yuribman. Siz ham o'qiganmisiz? Maslahatim, o'qimagan bo'lsangiz, bir o'qib chiqing. Xolasiz, menda audio varianti ham bor. Eshitib ko'rasizmi? Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. Tun yarmidan oshgan. Rasadxona teran sukutda. Odatdagiday kechasi samoviy holatlarni kuzatib o'tirgan Mavlono Alovuddin Ali ibn Muhammad qushi. Thank you.
apa. Ho. Odamlar boy qiladigan do'kon shu mu? Albatta shuda. A kitob o'qigan insonning shubhasiz ma'naviyati boy bo'ladi. Uyga borib endi maza qilib kitoblarimni o'qiyman. Ustozim Saida opa bilan ham gaplashaman. Men xursand bo'ldim, masalan, senga shu kitoblar yoqqanidan. Ketdik, yuroq. Xonasiga meni yaqin yo'latmaydi. Rejamni qanday amalga oshirsam ekan? Boshqa ilojim yo'q. Shahlodan foydalanaman. Shahloxon, bir soatdan keyin Janim Akbar joy kelish kerak edi. Pul berib yuborishim kerak edi. Istasangiz, siz ham darslaringizga qarashib yuboring. Voy, juda zo'r, albatta kelsinlar. Men ham darslardan qolib ketgandim. Bunda juda sas. Qal qizim, issiqqina ovqatingni yeb ol, sovumasdan. Oyjon, bugun xonangiz eshigini ochib qoldirganmidingiz? Nigoraxon, ovqatingiz bugun sho'r bo'libdimi? Suv bering, tiqilib qolmaylik yana. Xo'p bo'ladi. Nima balo? Tinchlikmi? Hayajonlanib, qo'llaringiz qaltirab ketyapti. Hamma yog'i to'kdingiz-ku, artib oling. Asal qizim, bilasanmi? Men hech qachon xonam eshigini ochib qoldirmayman. Nega so'rayapsan, tinchlikmi? Shunchaki so'radim-da, nimagadir xayolimga kelib qoldi. Men xonamga kirilganini darrov bilib olaman. Mani burnam boshqa hidlarni ajratib oladi.
shunaqa mana qizim. Shunisi yaxshida. Qani qizim issiqligida yeb olgan, xo'pmi? Sen ovqatingni yeb tur, men hozir. Men bir xona maylanib kelay. Onamning xonasidan nima o'g'irlagan bo'lsangiz, tezda joyga qo'yib qo'ying. Bir kun sizga muhlat. Siz menga yoqib qoldingiz. Bo'lmasam oyimga aytib haydattirib yuborgan bo'lardim. Qaytgancha, ana to'nog'ichingiz juda ham chiroyli ekan. Nimaga? İş bitti mi? Ha, bitti mana. Ko'ringchi. Zo'rg'a topdim. Hayotim xavf ostida. Hujjatlarni arang qo'lga kiritdim. Qo'rqmang, hammasi yaxshi bo'ladi. Imzoni soxtaligini aniqlashtirishga unchalik vaqt ketmaydi. Iltimos, tezlatib bering. Hujjatni oldingiz. Endi bu uyda sizni qiladigan ishingiz yo'q. Tezda keting. Yo'q, hozir keta olmayman. Shahzoda meni shaxsiy hududiga bostirib kirishda, o'g'irlikda ayblashi mumkin. Hamma ishda bitguncha shu yerda bo'lib turishim kerak. Iltimos, haqiqatni tezroq yuziga chiqaring. Xavotir olmang, hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat. Nigora opa, bilasizmi? Avvallari o'g'irlik qilganlarni qo'lini kesishgan ekan. Ko'chada qo'lsiz odamlarni ko'rganlar, o'g'irligini bilib uzoqroq yurishgan ekan. Juda yaxshi ma'lumotlar bor ekan kitoblarda. Yaxshi ham o'rgatib qo'ydingiz. Agar onamni biron narsalari, men hech narsani o'g'irlaganim yo'q. Unda nima xonalarga kirdingiz? Albatta yig'ib terish uchun-da. Siz kimsiz o'zi? Oyim anchadan beri biladiganga o'xshayapsiz. Ko'p kino ko'rganingiz mana shu yerda pand beryapti. Bugun onam kelsa, aytib beraman. Yaxshilikcha xos qaytarib bering. Men nima olgan bo'lsam, o'zimga tegishlisini oldim. Menga birovning haqqi kerak emas. Yosh bola, lo'q deb o'ylasalar kerak mana. Bugun Andijonim safardan kelsalar hammasini aytib beraman. Bir ta'zirni yesin. Voy Andijonisi. Yo'llardan yaxshi kelib oldingizmi? Charchamadingizmi? Yo'l yomon ham charchatib oladi. Charchatadi, charchaganingiz turibdi. Hozir issiqqina choy ichmasangiz o'zingizga kelib olasiz. Uyimiz xullab qoldi siz yo'qligingizga. Qizimiz ham sog'inib qoldi shunaqami? Sog'inmadingmi qizim? Sog'indim. Voy, rosa ham sog'indim desanida. Hozir issiqqina choy ichaman. Nigoraxon, choyingizni tezlashtiring. Nigoraxon. Ha, yangi xizmatkorimiz. Voy. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kechirasiz Sultonboy aka. Bundan 12 yil oldin Sobirov Karim bilan hamkorlikda ishlagansiz. Esingizda bormi? Karim? Karim. Karim. Alo, Karim polischimi? Ha, xuddi o'zi. Xo'sh. Nima edi? Men ularning rafiqasi Nigora bo'laman. Atala qilgandim, kuch bo'ladi, azgina ichib oling. Qizim, hadeb majburlayvermang.
hiç kim yok. Hocam içmesiz düzelmişsiz de. Kelin bir iki kaşık içi var mı? Her gün bir kola ovat iç. Karım geldi yapsız mı? Rüzgarını bitlemeydi mi? Bugün kesirler elbette etemem. Şunca günden beri lom lom demegen miydiniz kızım? Onu özü kayırdı. Bir haftadan beri orasını hem kursatmaydı. Sultanbay ortaları bile talege gitkendiler. Yeni mahsulotlarını yükleyemiz digendiler. Onadan haber alışı yok. Pul niketeden, kuştan hiç çerçemeydi bu bala. Adası, ben çömüyorum ben. Nimala bol yaptı uzun bitti. Menge çöntür birası mı? Kim bu ayol? Her kıl kalanlık kasangılarını çıkıyorken yine ki bana şu ahvalde. Nigora, menge karın. Nimage şunu kigenizde başını yapırmadiyiz. Ha? Sizi yeriz, yani dost buluşken mi? A nimage tanışıyız aitmadiyiz. Uzay kendim ha. Başında gözümge ısık kurundu. Kayırdı kurganman dedim ha. Demek ki bir nece yıllar oldun. Siz bilen biz görüşken eken mizdi ha? Gaplaşken eken mizdi? Gapirin ama yine bir turupsiz. Nima? Dost deysiz mi? Sizni eriz cinayetçi. Meni ailemi parakende kılgen. Yetim kılgen bolalarımla. Keselmend ananı farzand dağda küydürgen bana şu kişi böylediler. Can aşırı vermediniz mi hanım? Akarım ahmak bosa, ben de ne mi ayır? Çuçup, kana vayran bulup. Alamı geçti de olmay. Alamı geçti de olmay deysiz mi? Polizdeki tarzlarga, karım ekemge sezdirmezden, yokun modda salıp, ularını çigereden uçuşke sizmez mi macbur kılgen? Şundan kelgen pullarga, katta korxona harit kılgeniz. Keyinçelik, şirikçilikde açılgen bu işlerini, soxta imzalar koyup, uzunluğu kıvalgeniz ham yolg'ondir belkim. Ya bo'ldi. Bu gaplarni qayerdan olding? Allohning qahri, jazolari borki, ular qarshisida inson zoti ojiz bo'lib qolar ekan. Halol insonlarga yomonlikni ravo ko'rganingiz, ba'zi yugurdaklaringizdan teshib chiqqan. O'shalar kelib menga yetib berishgan. Qaynonamning poyida yig'lab, tonggacha kechirim so'rashgan edi. Bu ahmoqona hikoyangni aytib, kim ishonchiga kirmoqsan? Ya o'tgan ishga salovat. Endi u davrlarni orfga qaytarib bo'lmaydi. O'zing bir xizmatkor bo'lsang, nimani ham isbot qilib berasan? Kerakli hujjatlarni tegishli joylarga yuborganman. Shuncha dard ichida ekan. Tushunmadim, qanaqa hujjatlar yana? Chiranaverchi, ko'ramiz. Qayergacha borarkansan? Voy. Şu mahalde kim geldi ki ne? İşini kongruğa çel ne yaptı adası karis mi? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. İçişler Vazirliği tergo bölümündemiz. Bak işleme. Orta Bahramov, siz hüccetlerini sahtelaştırıp, karhananı uzlaştırıştı. Kale verse, giyahmet maddelerini nakanuni aylanmasını teşkil kılıçta ayıblanasız. Birinciden ayıblanasız yemez. Gümanlanasız deseyiz doğru rabalardı. Adaştiz. Bu işte gümanlanıcı yemez. Belki ayıbdarsız. Biz de sizi kamak kalışke ruhsat bir uç kerekli hüccetlerin hamasi var. Biz bilen yürüyün. Kalganını mahkemede yapacağız. Yaxşı. Yo'q, nimaga yaxshi bo'lar ekan, adasi to'xting. Advokatsiz hech narsa demaysiz siz bularga. Hozir advokat chaqiramiz oldin. Haqqimiz bor axir. Men tezda qaytaman. Adasi, hozir advokatga telefon qilaman men. Hozir yetib boraman, kelinglar. Sen, shu qadam. Hozir menga xizmatkorman deb kelib, bizdan uch oy kelganding. A?
adolatni tiklashdim. Shuncha yil sabr qildim, kutdim. Bizani unutganingizda qarshingizda namoyon bo'ldim. Shuncha gaplar bo'lib o'tibdi. Biroqiz indamadingiz qizim. Yuragingiz qilmasin, bolasiga kuymasin dedingizmi? Oyjon, xavotir olmang. Men bu ishlarni hali tayiga yetaman. To'fonga qarshi suzish ahmoqlikdir. Jo'ja birday jonsiz. Bolalaringiz bor. Shularni o'ylang. Bu ishlarga siz aralashmang qizim. O'sha Sulton boy deganlarini yugurdiklari janozaga kelib yuragimga g'ashlik, nafrat urug'ini sochib ketishdi. Har bir ish Xudoning izmi bilan bo'ladi. Shaytonga hay bering qizim. Ularni aytgan haqiqatlari endi hech kimga keragi yo'q. Endi bolalaringiz ehtiyot qiling. Endi meni umrim ham oz qoldi. Buyog'iga farzandlaringizga yaxshi tarbiya bering. Shularni saqlang qizim. Aslo o'ch olish haqida o'ylamang qizim. Bu to'fonda o'zingiz yakson bo'lib ketasiz. O bona qizim, o'zing darslaringni qilyapsan-a? Ko'chirmachilik qilmayapsanmi o'rtoqlaring bilan? Yo'q. Hay, o'zimi ona qizim. Haliki xonangdagi narsani ko'rdim. Menga juda ham yoqdi. Elif. Ya, Elif ne istiyor bu qiza? Ey. Ha, ahamiyat berma. Elif. O bu Elif. İstanbul'dan turib olib qulog'i ham yeydi endi. Ya, abla, uxlading-a, uxlading. Oyjon, meva ayolning qo'ng'irog'iga javob bermayapsiz. Aqling yetmagan narsalarga hech ham aralashmagin. Xo'pmi? Oyjon, men hamma narsani tushuntiribman. Siz ham odamga o'xshab ish qilyapsiz. Uf, ona qizim, buni biznes deydilar. Axir biznesda mana shunaqa narsalar bo'ladi. Oyjon, men qishloqqa buvimlarga ketmoqchiman. Bo'pti, o'zim olib qo'yaman hech kunga. Men qaytmayman. Men o'sha joyda yashamoqchiman. Qizimga o'rganib qolgan ekanman. Sog'inib ketdim. Keldim ko'rgani. Mana sizni sog'inib ketdim. Yaxshimisan? Men qishloqqa ketyapman. Saidaxon telefonda aytgandilar. Shu sabab o'zim kelib sizni ko'rib ketay degandim. O'ziz yaxshimisiz? Qaravoringiz. Shahloning aytishi bo'yicha, Shahzoda Turkiyadagi hamkorlariga katta pul jo'natish kerak bo'lgan ekan. Lekin afsuski bu ishni qilmagan. Ha, birovning haqqidan qo'rqqan deyshgan. Gapingiz rost. O'zganing haqqi birovlarga qolib ketmasligi aniq ekan. Shahzodaning Toshkentdagi marketingidagi ishlaydigan qizlar ayolni cho'chirishibdi. Hozir esa o'sha Sultonboyning katta ko'chanasi sotuvga qo'yildi. Bu hayot bir o'yin ekan. Shu o'yinlarni qonun qoidalariga bo'ysunib yashashimiz kerak ekan. Shahlo qizim, Allohning izni bilan hali hammasi yaxshi bo'ladi. Faqatgina ko'rganlaringizdan xulosa qiling. Hech qachon birovning haqqiga xiyonat qilmang. Xo'p?
ko'p ko'p o'qisiz, hali olima bo'lasiz. Ana o'shandagina pul sizni ortingizdan quvadi. Xo'p, bujon, o'shanda sizni o'zgina ranjitgandim. Mana xafa bo'lmang, iltimos. Xafa emasman. Ha, aytgancha, Akbar aka menga juda ham ko'p yaxshilik qilyaptilar. Endi o'qishlarimga yordam beryaptilar. Aka singil bo'lib do'st tutinganingizdan men juda ham xursandman. Keling, sizni bir bag'rimga bosing.